Qanday qoida joriy etilmasin, yangilik tatbiq etilmasin, odamlarning dunyo qarashi o'zgarmasa, ruldagi insonlarning kayfiyati o'zgarmasa, baribir vaziyat yaxshilanmaydi. Ayniqsa velosipedda harakatlanayotganlar va haydovchilar avtomashina o'rtasida yuzaga kelayotgan vaziyatlar so'zimizning isboti bo'lishi mumkin. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida velosiped haydovchisi kutilmaganda o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Buning oqibatida Damas avtomobili uni urib yuborgan. Damas avtomobiliga ham velosipedga ham shikast yetgan, ammo bu moddiy masala bir chetda tursin. Voqea ayanchli yakunlangani achinarli. Bir 40-50 tezlik atrof dedim. Bir mancha 1-1.5 metr qolganda yo'lga chiqib yuborishdi. Yo'lni o'rtasiga chiqib yuborishganda mashinani chapga rulni tortdim. Rulni tortib chapga tormizladim. Tormizlaganimda o'ng qismi bilan urdim. Oldidagi labovga urildi. Velosiped haydovchisi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Olib borilgan dastlabki tibbiy muolajalarga qaramasdan velosiped haydovchisi shifoxonada vafot etgan.